Qarg'alar uchsa qaraylik Marg'ilonning yo'liga, Marg'ilonning yo'liga. Hidi kelsa mast bo'laylik, hidi kelsa mast bo'laylik, Handalakning bo'yiga, Handalakning bo'yiga. Men qushimni g'ozga solsam, kim solibdi qarg'aga, kim solibdi? Bu qo'shiqni barcha juda yaxshi biladi nazarimda. Qisqacha tarixi bor. Bosqinchilar ajdodlarimizni qatl qilib, ustunlarga o'ligini osib, yaqinlariga jasadni bermagan. Ularni hatto olishga yaqinlashtirmagan. Tabiiyki, bu jarayonda o'likdan hid chiqadi. Bu hidni shoir handalakning hidiga qiyoslayapti. Qarg'alar borib u o'liklarni yegan.